ertalabdan kim ekanam? Nu pochtalyon. I da, do'stam menga xat keldi menga. Nu menga kim xat yozishi mumkin? Tushunmadim. Nu mayli ko'ramiz. Tak. Da, do'sta kimdir menga xat yozib, ichiga help me deb yozdi. Nu da, men tipa bilmayman uni. Kim bo'lsa ham menga prank qilayotgan. Da, nu menga qizuvmas prank xatlar, uyimga kirib o'qlayman do'stlar. Yugur qani kim qatta qani ey bashara voy mayli ey nima bo'ldi bu yerda ey jitel voy tushunmadim jitellar nima bo'ldi bu jitelga voy do'stlar hozir ishonmaysizlar aytsam boru ertalabdan menga yomon xabar keldi bizning qishlog'imizdagi bitta jitelni kimdir o'ldirib ketdi da lekin kim ekan nu hayronman boru karachi barchaga salom do'stlar sizlar bilan yana man o'sha sizlar tanigan va sizlar bilgan Klaus Minecraft karachi do'stlar mana o'zinglar ko'rdinglar nima bo'lganini nu kim o'ldirganini bilmadim tak pochtaga yana xat kelibdi o'qib ko'ramiz tak jitellarni men o'ldirdim tezda men aytgan joyga kelmasang boshqa jitellar ham o'ladi deb yozib uni topib borishimiz uchun pastdagi koordinatasini yozib qo'ygan ekan da do'sta man demak u joyga borib u odam bilan gaplashishim kerak sababi bilishim kerak nimaga jitellarni o'ldirayotganini unga va unga nima kerakligini hammasini bilib yaxshilikcha hal qilish kerak kazinolar broker va boshqa tavakkalchi o'yinlari 1x5da kommentariyada sirka orqali boshlang'ich depozit uchun $100 oling va o'z omadingizni sinab ko'ring da do'stlar man demak u joyga tezda borishim kerak albatta tezroq borib jitellarni uning qo'lidan qutqarmasam nu qishloq uchun katta ziyon tekkizishi mumkin da endi man u joyga borishim uchun avvalambor menga nima kerak edi tak da man u joyga borishimdan avval uyimdan kerak narsani hammasini olib olishim kerak o'zimga kerak hamma narsani olib и o'sha joyga o'sha manyakmi o'shanaqa короче o'sha odam bilan gaplashishim kerak da do'stlar tak uzr tilayman bolalar hammadan tak endi bu yerda man hamma o'zimga kerak narsadan olib oldim bu yerda tak xat и nu qurol kerak manga обязательно o'zimga pistoletchamni olib oldim mana sababi u odam qanaqa odamligini bilmaymiz nu yaxshi odam emasligi 100% o'shaning uchun o'zim kerak ovqatlarni olov yoqishga zajikalka и yerda yotishga karavat ey o'zimga bitta pistolet olib oldim nu bo'ldi endi bu yerda garajimga o'zim yangi mashinam bilan sekin ketaveramiz tak mashinam mana do'stlar mashinamga necha baho qo'yasizlar 10 ballik sistemada necha qo'yasizlar yangi mashinam do'stlar endi shu mashina bilan sekin videoda olib boshlaymiz tak sekin chiqamiz nu mashina chiqarib oldim endi sekin o'sha joyga qarab go do'stlar nu mashina nu hozircha manga bo'ladi yana bitta yangilik do'stlar man o'zimni qishlog'imga yangi asfalt qurdirdim mana o'zinglar ko'rishinglar mumkin bu yerda yangi asfalt nu hamma qulayliklari bor hammasi короче qishlog'im uchun da endi bu yerda o'sha asfalt bilan sekin ketaveraman nu aniq nu yaqinmi uzoqmi lekin anig'im bilmayman o'shaning uchun nu mayli deb ketaveramiz sababi lekin u joyga tezroq borishim kerak do'stlar sababi o'zinglar bilasizlar mani qishlog'imdagi jitellar u odamni qo'l ostida hozirda tezroq borib qutqarishim kerak ularni da do'stlar man o'zi kelib qoldim shekilli biroq g'alati joyga keldim nu g'alati joy bo'lsa ham nu vashe g'alati joy ekan tushunarsiz narsalar tak nu chiqib oldim mashinadan nu turaversin mayli tak bu yoqda do'stlar vabshe da man o'z telefonim bilan qurolimni olib olay qo'limga sababi xavfli bo'lishi mumkin va sekin borib ko'ramiz do'stlar endi bu yoqqa sekin tak yuramiz juda hech kim ko'rmayapti lekin hozircha boru mani chaqirdi lekin u odamni o'zi yo'q tak yoshligimda PUBG o'ynaganman do'stlar o'shaning uchun man hamma narsani bilaman tak juda bu yoqda ko'rmayapti u bu yoqda to'la qon da endi tak kirib ko'ramiz tushunmadim man kim what the do'stlar manga qaranglar tushunmadim man bu odamni o'ldirib uda boshini ham yulyapti vay do'stlar manga qaranglar da sal kechikman lekin afsus nu mayli короче bu yoqda nu odamni qiz bola what the do'stlar man qiz bolami eh mayli shunday qiz o'lib ketdi nu hech nima qilmaydi chuti lekin do'stlar o'sha odamni o'zi yo'q tushunmadim mani chaqirdi lekin o'zi qayerda da nu qiziqtiryapti lekin qayerda ekan qayerda ekan nu man o'lay mayli keyin komp tashlab
qo'lim tashlayman o'zim. Tak, bu yerda xodaga nima yozilgan? Tungi 3:00. Da, menimcha bu namyok tursa, qarachi, menimcha bu joyga tungi 3:00 meni chaqiryapti. Men shu joyga tungi 3:00 da men shu joyga kelishim kerak menimcha. Sababi o'shani tiba menga belgi qoldirdi menimcha o'sha odam. Nu bilaslar, men qo'rqoqmasman. O'shaning uchun men shu joyda tungi 3:00 qolaman, do'stlar. Da, men shu joyda tungi 3:00 kutib, shu joyda yotib qolaman. Nu o'sha mashinadan uydan olib kelgan narsalarimni hammasini mashinadan olaman va shu joyga quraman. Nu yotishga yotoqxona, nu mamji aloyaqaman, uxlashga, o'tirishga. Nu hamma narsa menga tayyor, pachti. Nu da, endi kamerani o'chirsam bo'laveradi. Qolganini tunda ko'rasiz, do'stlar. Mana do'stlar, soat tungi 3:30 tun va o'sha aytilgan vaqt keldi. Mana esa sekin borib ko'rsam bo'laveradi, boru. Alovni o'chiramiz. Nu da, do'stlar. Ta, o'sha fonarikchamni qo'limga olib oldim. Endi suv bilan sekin borib ko'ramiz, do'stlar. Mana jaligim qo'rqibman, boru. Nu mayli, qo'rqmaymiz. Klaus hech qachon qo'rqmaydi, do'stlar. Qo'limga oruvjamni olaman va sekin borib ko'ramiz, do'stlar, mana sizlar bilan. Nu, bu yerda juda xushim ko'rinmayapti. Da, tu qatta ekana, qatta ekana. Tushman, xap. I, oyaga o'lik tushman, yana kelmaganmi, do'stlar? Da, menimcha yana kelmagan, do'stlar, qaranglar o'zingizlar. Nu yana xat yozib ketdi menga. Men lekin o'qishga qo'rqaman, men boru, vay. Nu qatta ekana, nu o'zi meni chaqirib o'zi kelmaydi. Nu balkim uyi uzoqdirim, balkim men do'stsiz bitta xayol keldi fikrimga. Hozir tog' tepasiga chiqib, men o'sha yerdan qarab ko'raman bu yerga. Balkim yaqin joyda uy bordir, nu balkim bunger bordir. O'shanchim men tog'ning tepasiga chiqib ko'ramiz hozir. Nu lekin do'stlar, ishoninglar, men qattiq gapirishga ham qo'rqayapman, sababi o'rmonda tutirli xit tushmadim. What the fuck? Do'stlar, men bu narsa nima? Tushmadim, kim bu? Tushmadim. Kimsan? Sana ajaling. Tushmadim, mana ajalim? Ha, menda qurol bor, kim bo'lsang ham, nu, menga qishma qila olmaysan. Ishonchim, nu, hozir lishni harakat qilsang, shu joyda seni otishman. Ishonchim, menga tegmaysan, men seni otmayman. Qimirlama, joyingdan qimirlasang otaman, lekin ishonchim, bitta joyda tur. Hozir sekin men bu ichkari sani uyingmi? Da, mani uyim. Nima ishing bor mani uyimda? A, bo'ldi. Demak, sani uying bo'lsa, sen qimirlamay turasan. Men sekin uyingga kirib chiqaman. Lekin bitta lishni harakatingni sezsam, ishonch, shu joyda sani atmashayman. Ishonch uchun sekin qimirlamasdan shu joyingda toshday qotib turgin. Tushundingmi, kim bo'lsang ham? Nu men unaqa o'zingni yaman turqi basharang bilan qo'rqitolmaysan. A, bo'ldi, kelishdik. Kelishganimizda shu joyda toshday qotib turgin. Men ketdim sekin uyingga. Nu da, 2 metrdan uzoq yaqinlashmay menga. Qimirlama, qimirlama, otib tashayman, qimirlama. Nu do'stlar, mana u meni choyga turibdi, men uyga sekin kirib ketdim. Uyimi bunkerma xalat narsa. Ich. What? Hamma jitlar do'stlar, menga qaranglar. Hamma jitlar shu joyda ekan. Jitlar qishma qilmadimi sizlarga, tirimisizlar hamma? Klaus, qutqardingiz bizani, qutqar. Kechir, qutqarmasang hammamizni. A, bo'ldi, bo'ldi, ko'p gapirma, qutqaraman u, men bekor kelmadim bu joyga. Bo'ldi, bo'ldi, mayli, hop, hop, qutqaraman. Nu, da, lekin kelmayaptimi, kelmayapti degan. Yo'q, qanday ochsam bo'ladi bu eshikni? Tushunmadim, qanday ochsam bo'ladi? Da, do'stlar, qanday ochsam bo'ladi bularni eshigini endi? Maslahat beringlar menga, men boshim qotyapti mana boru. Da, qanday ochdim buni? Kelib qolsa yomon bo'ladi, kelib qolmasa bo'ldi, hozir kelib qolmasa bo'ldi. A, richak. Nu, da, richak bor ekan bu yerda. Hozir o'sha bilan sizlarni ochib, dalik 100 pul ochib sizlarni qutqaraman deya olmayman. Uni harakat qilib ko'raman albatta. Sabab men bu joyga bekor kelganim yo'q. Nu, lekin undan avval men boyagi monsterni xabar olib kelamanda, nu manyakmi, monstermi, nimaligiga tushunmadim. Yo, joyida turgan bo'lsin-da endi ish qilib. Joydamikan, ha? Voy!
Vay do'stlar, boyaqı vay, boyaq maxluq jidel qochib ketibdi. Vay! Qo'ldan boy berdim, boraman hozir. U yana ketib, nu bizdan qishloqqa kelmagani bilan 100% boshqa qishloqlarga borib, boshqa qishloqdagi jidelarni 100% o'ldiradi, borib. Vay! Nimaga boy otib tashamadim uni? Vay! Nu mayli, jidzata jidelar tiri. Mayli tak jidelar tezroq chiqinglar, tezroq hamma chiqsin tezroq. Boyagi monster jidel qochib ketdi, tezroq chiqinglar hamma chiqinglar. Nima qotirsizlar? Nu o'zim ham tezroq ketmasam bo'lmaydi, bor sababi u mani balkim titirmadan hujum qilib mani o'ldirmoqchidir. Nu aniqini bilmadim. Ishonchim bor, tezroq ketishim kerak do'stlar. Nu lekin manga tegmasa bo'ldi, u manga tegmasa bo'ldi. Bu tezroq mana mana mashinam. Qarachi bolalar, mana ko'rdilar nima bo'layotganini. Men tezroq kamerani o'chiraman, sababi xavfli bo'yapti. O'sha 2000-chi qism chiqsin deb xohlaysizlar, shu videoning tagida 1000 ta like yig'asizlar, sraz 2-chi qism chiqadi. Bolalar, videoga like bosinglar, kanalga obuna bo'linglar, kommentga o'z fikrlaringizni yozib qo'yinglar. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha, xayr jigarlar.